Salom, men ismim Shahzod. Bugun sizlarga o'z loyiham Haqiqat o'yini nomli animatsion serialimning birinchi qismi Iblis bilan tanishuv storyboard animatikini taqdim qilmoqchiman. Loyiha haqida asosiy ma'lumot. Serial janri sirli dramatik, falsafiy, detektiv va komediya yo'nalishida. Maqsadli auditoriya 13 yoshdan kattaroq bo'lgan bolalar uchun. Qisqa logayin. Bu asar bolalar va yoshlar ongida yaxshi yomonni ajratish, haqiqatni kuch bilan emas, ilm bilan topish kerakligini ko'rsatadi. Nega bu loyiha dolzarb? Masalan, yoshlar orasida ilmning ahamiyatini ko'rsatish, qo'rquv va shubha gumonlariga nafrat va g'azab bilan yechim izlash emas, tafakkur va ilm bilan javob qidirish kerakligi targ'ib qiladi. Shu bilan sizlarga loyiha haqida qisqacha ma'lumot berdim. Endi animatikani ko'rib baho berishingizni istardim. Tezroq o'tir. Ana o'sha. Uchib ketyapti-ku. Jenarsin bu kabutarlarni tutib bo'lmayapti-ku. Salom bolajonlar. Bu yerda nima qilyapsizlar? Bizni kabutarlar tutgani kelgandik. Kabutarlar ovlamoqchimisiz? Yordam berib yuboraymi? Albatta, qo'lingizdan keladimi? Kuzatyapsizlarmi? Xudoyim, bu tuzoq-ku. Ha, tuzoq. Tuzoqqa o'xshamaydi, ana biznikilar. Ha, to'xta. Do'stim, salom, Don Shirin akana. Nega indamaysan? Olishni istagan ishontiradi. Soxta kabutarlar bilan qanday qilib aldadingiz? Mendan aqlli ekansizlar-ku, soxta kabutar ekanligini qayoqdan bildinglar? Haqiqatni qanday qilib ajratasizlar, bolalar? Haqiqatni qanday qilib ajratamiz? Keling, men sizga yana savol beraman. Bulut nima? O nimadan tarkib topganki osmonga ko'tarilib, yomg'irni yog'diryapti? Bulut paxtaga o'xshaydi. Yo'q, tutunga. Men xazon yoqqanimizda tutun bulutga aylanib qolgandi. Bizga variant berasizmi? Bittasi to'g'ri, bittasi noto'g'ri javob bo'lsin. Shunda biz sizga to'g'ri javobni topib beramiz. Ishqilib, sizlarga ikkita variant tashladim. Bittasida to'g'ri javob, ikkinchisida noto'g'ri javob yozilgan. Qaysi biri to'g'ri javob ekanligini topishingiz kerak. Tushunarlimi? Men haq bo'lib chiqdim. Bulutlar rostdan ham paxtadan tarkib topgan. Nima? Tutundan emasmi? Yo'q, mana javob. Paxtalar nima uchun ekiladi? Bulutga aylanish uchun. Yerdagi suvni shimib, osmonga ko'tarilib, keyin yomg'irni yog'diradi. Xudoyim, bulut tutun? Javob tutun? Bulut tutundan tarkib topgan. Yo'q, paxtadan tarkib topgan. Tutundan tarkib topgan. Paxtadan, tutundan, paxtadan. Menga shu javobni tasdiqlaydigan kitob kerak. Menga ham javobini tasdiqlash uchun kitob kerak. Xo'sh, bolajonlar, mana savolning javobi. Osmondagi tup-tup paxtalar tutunga aylanib yoyilishni boshladi. Ajoyib. Men haq bo'lib chiqdim. Yo'q,
Men haq bo'lib chiqdim-ku. Yo'q, men haqman. Men haqman. Kitob meni tasdiqlaydi, meni ham tasdiqladi. Men haqman. Kitob meni tasdiqlayapti. Bolajonlar tortishmanglar, buni yo'li bor. Rostdanmi, qanday qilib? Haqiqat bu kuch. Ikkiga bo'lining. Kim haq bo'lsa albatta g'olib keladi. Kuch haqiqat tomonda bo'ladi. Kurashinglar. Yo'q. Biz yutamiz baribir. Haqiqat tomonda-ku. Yo'q, Mustafa. Sho'x. Ularni iblis o'yindan xalos et. Siz kimsiz? Ha? Men farishtaman. Kitoblarda yozilgan farishtaman. Qanaqa farishta? Borib o'tin to'xtat ularni. Men nima deyman ularga? Men farishtaman deyapman. Borib qutqar. Ularga haqiqat kuch bilan emas, bilim orqali topilishi mumkinligini o'qitar. Bor. Turibsan, hali ham urishyapti. Bor dedim. Men nima deyman ularga? Aytyapman-ku nima deyishingni. Haqiqatni kuch bilan emas, bilim bilan topish mumkinligini ko'rsat. Yo'q, yaramasa pirsqa. Yana pirsqasan. Yo'q, sen jipriq pirsqasan. Jipriq dedimi? Ha, sen jipriqsan. G'alaba qildik. Yutdik. Paxta uchadimi? Kerak. Tushunmadim, nima bo'lyapti o'zi? Mana nima bo'lyapti? Sizni aldab urishtiryapti ikkalangizni ham. Ya, bu kim bo'ldi? Aslida ikkala javob ham noto'g'ri edi. Ming'ir qilma. Isboting bormi? Ha, albatta. Oddiy isbotlayman. Qaynagan suvni olib, Ustiga bekab, men uchun aqlli emasman, zo'r tushuntirib bera olmayman olimlar kabi. Bu bug'larni tepaga ko'tarilib, yana tomish shaklda pastga tushadi. Bu degani bulutlar suv bog'dan tarkib topganligini ko'rsatadi. Hech qanday tutun yoki paxta ham emas. Men aqlliman. Senlarni yengdim. Kim o'tirlaring endi? tuyanda turganga o'xshayman-ku. Siz yolg'onchisiz. Bolalarni ataylab urishtirdingiz. Siz kimsiz? Mana kimman? Qani u? Sen meni nima yengdim deb o'ylayapsan? Aksincha, men senga o'yinimni qanday ishlashini ko'rsatib berdim, sho'x. Sen bilan haqiqiy o'yinni endi boshlaymiz.